50 mingdan 35 minggacha bor deb qo'ying. Ha, 35 mingdan 50 minggacha burchatkalarimiz bor ekan. Fasonlari mana terib qo'yilgan mana shu yerga. Zakaz asosida ham qo'yib berishadi. Telefon raqamini qo'yamiz. Qashqadaryo bo'yicha faqat. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida joylashgan. Fason juda ko'p ekan. Xilma-xil, ya'ni mana gulliklari bor ekan. Hammasi mavjud. Murojaat qilaverasizlar. Azizlar, mana qo'yilgan burchatkalarimiz. Bular narxlari qancha edi mana bular? 38000. Yangi qo'yilgan bunday mana. 38000 ekan bular. Kelishtirib beriladi-da narxlar, kvadrat kattaroq. Kattaroq olinsa agar. Mana zinalarimiz uchun ham bor ekan. 35000dan 50000gacha narxlar bor ekan. Mana oq sementga qo'yilgan burchatkalarimiz ham mavjud. Kelib xohlaganingizni tanlab fasonga qarab olaverasiz mana. Juda ham xilma-xil mana o'rindiqlar uchun ham mana bunday bitonlar ham qo'yib berishgan. Skameykalar uchun. Bular qanday hisoblanadi? Ikkitasi jupi qancha? Mana skameykalar uchun? Ha, jup. Jupi qancha? Bir jupda. Ha, qancha deb bular? Pulmi? Ha. 200 ming ikkitasi. 100 mingdan. Ha, dona. Gulli tomonini qo'ying, ko'rsating mana. Ha, gulli tomoni ham bor. Ha, mana gulli tomoni bor ekan. Donasi 100 ming so'mdan, ha? Ustiga taxta o'rnatib teshib, bemalol o'rindiq qilsa bo'ladi, ha? Ha, o'zi o'rindiq uch. Ichi ana qo'yilgan, ha? Armatura qo'yilgan. Armatura karkas qilingan. Karkas qilingan. Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida joylashgan. Azizlar ko'p kishi manzil so'rashyapti. 100 ming so'mdan mana donasi sotiladi, ya'ni ikkitasi 200 ming so'm. Mana burchatkalar juda xili ko'p ekan. Narxlarini aytdik. Telefon raqam qo'yamiz. Mana bu yerda mana. Mana kelib bemalol 20 xil turdagi burchatkalarimiz mavjud. Hammasidan mana. Bu zinalar qanchadi? Bir qator narxini aytib o'tib ketaylik. Zinalar donasi. Donasi sotiladi, ha? Donasi 6000 ekan. Uni har xil rang ham qilib qo'yib beradilar. Har xil rangda qo'yib beramiz. Ha, xohlagan rangda qo'yib beradilar. Telefon raqam qo'yamiz. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilaverasiz. Mana bu yerga ham tayyorlari bor ekan. Burchatkalar. Ha, bardirlarda ham bir nima qildi? Yo'q-ku. Donasi qanchadi bardirlar? 9000. Donasi 9000 ekan. Ana olmuş bo'ladi, ha bu? 50, ha? 50, nimasi 16. Ha, 16 ga 50 ekan. 16 ga 50, 9000 so'mdan. Mana gulliklari ham bor ekan mana bu yerda. Mana har xil fasonlari bor ekan. Mana bu yerda 8000. Bular 8000, ha? Bular ha, kichikligida, kichik. Ha, kichikroq razmer. 14 bular. 50 ga 14. Ha, 50 ga 14 ekan. Burchatkaga mos qilib, xohlagan fason qilib beradilar. Mana latoklar bor ekan. Latoklarni mana qora, malla, qizil seriya qilib qo'yib berishadi. Bular qancha latoklar? Latoklar ham shunday 8000. 8000 so'mga latoklar. Xili juda ko'p ekan, kelib bemalol mosini tanlab, narxlarni kelishib olaversangizlar bo'ladi. Kelishtirib beringlar narxlarni hammasini. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilaverasizlar. Telefon raqam qo'yamiz.